Qani, Absalomjonni ko'liga kelib, ertalab natijasi zo'r bo'lyapti mana, Xudoga shukur. Oho. Законно mana. Hammasi. Baliq zo'rini olibsiz-u. Qarmoqda ushaldi mana. Muncha Malok chiroyli. Faqat malokda. Malokka ama yemini ham aytib qo'ydi. Malokka ushaldi. Oho. Ko'p mana. Dodasini shu olibsiz baliqni. Mana. Kelinglar, o'rtoqlar. Boshida aytmasam. 26 iyun. 26 iyun Ha. soat 6-7larda keldikmi? 8ga. Mana bizlarga keldik, o'rtoqlar. Mana спец yemlarni qildik. Mana amur tushdi. Katta mana. Rossiyadagilar ham ko'rishdi. Qahramon O'rinboy o'g'lim. Anavi nima, Hamza ukasi nima oti? Oybek. Hammang ko'rish mana. Nima bo'lmadi? Kelinglar. Ha. Kelinglar mana. Mana ko'ringlar endi, mana buni aybini ham ko'rib qo'yinglar mana. Qo'lim ham sig'adi. Sig'maydi. Mana qilgan ishini ko'rdingizmi? Ii. Ha, o'zini aybi bilan o'zi. Mayli. Aybim Bo'l, o'tgan. Ha, ana. To'lov 50 000, o'rtoqlar. Ha? Ha. Kelaverasizlar. Ana, qarang, chiroyli-da, mana qarang, 50 mingga qancha baliq olib ketasiz. Mana. Baraka toping. Yana ichida ham bor ekan, ha. Yoshini aytib Oho, beraymi? abi ham bormi? Ha, yana. Yoshini aytadi endi mana. Mana hurmatli tomoshabinlar, yoshini ham aytadi, nimasini ham aytadi. Qani? Erkak. Qani, erkak ayolligini ham aytib beradi. Ha. Tishidan bilasin. Yaxshi ko'rinmayapti bu yerda. Mana yerda nimasi bor? Метка si bor mana bu yerda. Hojiga tashlab qo'yib, Mana yerda. Katta метка si bor. Mana bu yerda метка si. Yani baliqchi borda Lo'vin ustida. Ana yaxshi ko'rinmayapti. Kelinglar, o'rtoqlar. Ha. Bemalol. 50 000 to'lov. Mazani mazasi chetda. Mazani mazasi chetda. Ha. Amur, sazan. Ular cho'zma po'zma ishlatib yurmanglar. Aylanib aytib qo'yish Manga kerak. o'xshab qo'lga tushib qolmanglar. Ye, egirdan boshqa. Ya, Men endi nima o'sha qilaman? tarafi bor unda. Ye. Hali u siz Ha, nima qilasan anaqasini? Ha. Bo'ldi mana. Mana yerda mana ko'p, o'rtoqlar. Mana shu yerda метка si bor mana bunday. Setkada ham bor mana. Метка si bo'ladi. Bo'ldi mana. Mana. Anaqa. Setkada ham bor mana shuncha baliq. Kelinglar, o'rtoqlar. Voy, mazza. Kelinglar mana. Aqa baqa borgandan bu yoqqa kelinglar. Beg'alva. Ana Abdumalik marhamatli hoji uchun maxsus reklama. U zo'r bo'lyapti. U zo'r. Quruq qaytmaysizlar, o'rtoqlar. Quruq qaytmaysizlar. 10 tadan oshiq ekan, ha? Hasan Men aka. bunaqa ilon bosh 10 tadan oshiq yo'q. Ha, ushlamadim. O'tgan yilgilarda bir ishlab- qop ushardim men. Olamadim. Yil bahorgi emas bu. Yo'q, bular bahorgi bas, o'tgan yilgi bular. Ha? O'tgan yilgi bular. Mana. Oxirgisi. Bahorgi. Bir qarishlik ham. Ha, bahorgilar bir qarich bo'ldi. Bular Hoji o'tgan yilgi. Abdumalik bugun 26 2025 yil. Natija zo'r, o'rtoqlar. bo'ldi. Kelinglar. Ammo mayda baliq. Ilohim, ha? Kim kelsa ashuncha Kim ushlab kelsa ketsin. yemini aytish kerakda, baliqchi keladigan. Va men yemimni aytib beraymi? Yemini ayting-da. Amurni yemi, o'rtoqlar. Aha. Kepak. Keyin российский lik yemi bor, sariq. Hid keladigan. Keyin anavi nimani yemi, parasitoloid yemi, Aha. keyin un, keyin anday vitamini bor. Undaqadan tayyorlangan qizil. U yana Masallig'i makkani дробилка sidan chiqqan. Ashlab qo'shib nima qilsa olyapti. Кормушка da-da. Ha. Ya mana unga ham chiqyapti ana. To'g'rini Mana bir mana xamir qilib. kartoshka mana mana Qatirib. kartoshka mana. E, anda Пружина. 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 Пружина bu. Mana shunga solinadi. Chiqyapti. Endi кормушка ga endi kelamiz mana кормушка ga. Mana Asalom uni o'chiring endi, bo'ldi. Ha, endi. Anaqa Ilohim baraka topinglar. Bizni ham ko'rsatib qo'ying.